Amaliyotimiz aylana qoqilib blefaroplastikasi. Tibbiy ko'rsatmaga ko'ra, ko'rib turibsizlar, bemorimiz ko'zlarini ostida qancha oshiqcha terilar mavjud, уже yig'ilib gujmayib qolgan, грыжа lari ham bor и ko'zlarida oshiqcha terilar hisobiga osilishlar bor. Mana bunaqa holatga keltiramiz, xudo xohlasa, ko'zlarini. И bu ko'zlarni ham holati ozgina asimmetriyalari bor. Так, natijani kutib qolaylik, chiroyli natijalar bo'ladi. Hammaga rahmat. Azizlar, operatsiyamizni yakunladik. Aylana qoqilib blefaroplastikasi edi. Так, bemorimiz maxsus operatsiya uchun Moldovadan tashrif buyuribdilar. Так, ko'zlaridagi hamma oshiqcha to'qimalarni olib berdik, maksimal подтяжка qildik, ko'zlarini ko'rasizlar, qanaqa silliq bo'ldi, tashqi угол da ko'tarildi, аккуратно qilib. Mana bu tomonlarni ham holati, ko'zlarimiz mana shunaqa holatda. Terilar oq bo'lgani uchun ozgina qizarishlar, ko'karishlar bo'ldi, bular bir haftada ketadi. Boshlang'ich natijamizga baho bersanglar bo'ladi, juda chiroyli natija bo'ldi. Do bilan solishtiringlar, natijaga baho beringlar. Hammaga rahmat.